Tekinga RPA yoki bo'lmasam 355 egasi bo'lishini xohlaysizmi? Unda bu kanal aynan siz uchun. Salom do'stlar, sizlar bilan ISHTIXON PUBG. Agar kanalda yangi bo'lsangiz do'stlar, kanalga obuna bo'lishni, like bosib, kommentariyada ID yoki telefon raqam qoldirishingizni maslahat beramiz. Chunki aynan shu orqali siz har oy yakunida eng aktiv bo'lgan obunachilarimizga minnatdorchilik sifatida beriladigan 5 RPA'dan biriga ega bo'lishingiz mumkin. Buning uchun esa aynan qo'ng'iroqcha tugmasi sizlarga asqot qolishi mumkin. Do'stlar, yana bir yangilik obunachilarimizning soni 10 mingtadan oshganida do'stlar, YouTube kanali kommentariyasi yutuqlari uchun beriladigan RPA'lar sonini 7tadan 10 tagacha oshirish niyatidamiz. Va ISHTIXON PUBG Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yish orqali siz O'zbekistondagi eng arzon, ishonchli tezkor yuklamalarni va videolarni oldindan bilishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, sizlar bilan ISHTIXON PUBG, biz esa boshladik. Watch out! Watch out!
Watch out. Watch out!
Mark the location. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, ustiga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling, do'stlar.